Va undan keyin 5-chi qadamga o'tamiz. Biz ko'ramiz, bizning mana shu bergan taklifimiz mana shu auditoriya uchun qanchalik qiziq. Baholaymiz. Qanday? Biz o'sha tusovka qilgan joylarga boramiz. Ik yozamiz. Bizning vazifamiz ular ha deyish kerak. Menga qiziq bu narsa. Demak, bu odamlar keyin patok kelayotgan bo'lsa, demak, odamlar shunga pul to'lashga tayyor. Birinchi, sotuvlarni keyin yo'lga qo'yamiz. Pastavchiklarni yo'lga qo'yamiz. Xitoydanmi, Turkiyadanmi? Undan keyin kim zakaz qiladi, qayerda ishlab chiqaramiz, kim bajaruvchan bo'ladi? Undan keyin mana shuni tastavkani yo'lga qo'yamiz. Yo'lga qo'ygandan keyin sotamiz. Sotuvlar. Platforma kerak buning uchun, to'g'rimi? Lekin oldin sotamiz, undan keyin platformani yaratamiz. Bisplatni, bepul sayt deymizmi, landing deymizmi, sotsialni saytlar, tarmoqli anaqalar, sotsialni saytlar, stranichka, Instagram, Telegram, WhatsApp deymiz. И birinchi sotuvlarni, demak, o'sha joylarda, sotsialni saytlarda lop-lop sotamiz. Birinchi pullarni olamiz, undan keyin sotgandan keyin kirish oqimini yo'lga qo'yamiz. Undan keyin faqat firma ochamiz yoki tadbirkor ochamiz. Dan keyin mana shu ofis olamiz, keyin mana shularni anaqa qilamiz, yechamiz. Shuning uchun sizlarga topshiriq do'stlar. Mana hozir topshiriqni men sizlarga beryapman, shu topshiriqlarni bajaringlar. O'zingizlarning biznesingizni noldan qanday boshlaysizlar? Agar sizda biznes bo'lsa, ikkinchi biznesni yo'lga qanday qo'ymoqchisizlar? Mana biz bergan sistema bo'yicha, demak, muammoni topamiz, yechim unga taklif qilishimiz, tez qilishimiz kerak. Avitoru, direkt Yandex.ru'da, OLX.uz'da yaxshi yechim topamiz, yaxshi taklifni yo'lga qo'yamizda, undan keyin platformani yo'lga qo'yib, sotuvlarni yo'lga qo'yamiz va birinchi sotuvlarni amalga oshiramiz. Va undan keyin vaqtimizni, pulimizni, kuchimizni shu biznesimizni rivojlantirishga sarflaymiz. Buni bo'lgandan keyin yo'lga qo'ygandan keyin masshtab birovini yo'lga qo'yamiz. Mana bu bizni birinchi darsimiz do'stlar. Topshiriq tushunarli. Hisobotlarni beringlar do'stlar. Undan keyin ikkinchi darsga o'tamiz. Salomat bo'linglar. Sizlar bilan Ravshanbek Xonniyoz. Uchrashguncha xayr.